Optom bazar dükanymyz ýeçe aksiýany koýup berjek garaňlar 50 000 somdan görüşeýdimizki iş boýadylarymyz içi myhly kalyn bolady. 50 000 somdan garaňlar. 59 000 somdan krossowka poýadylarym geldi. Her hil razmerlerinden bar. Ne görüp tekşirip alabilirsiz. 59 000 somdan. Hataryna gitken işi başdan u başlaça 59 000 som. Pesse dese hemmesi işi başdan wanasa 50 000 somdan. Yani garaňlar. Wagtynda 99 000 soma satylgan içi mikro krossowkalarymyzy aynan sizler üçin tüketiliş münasebeti bilen 59 000 somdan koyup verdik dostlar garaňlar. Şu 59 000 somdan aksiyamızdaki krossowkalarny içi mikrolanam şu baha koyup verdik. Her xil firmadaki krossowkalarymyz bar. Liboy razmer 42, 41, hemme razmer 38. Yani Bunu Tommy firmasındaki krossowkalarymyz ham bor. Hozirgina qorli, yog'ishli havolarda ketadigan krossowkalar var qaranglar. Içi mikrolarimiz ham 59 000 so'm. Yaqin tanishlaringizga yuborib, sразу jo'natib qo'yinglar. Tamom bo'lib qolsa keyin uspet olmadim deb kommentariy yozib yurmanglar. Uspet kanali uchun 59 000 so'm qo'yib berdik. Like bosib yaqinlar sразу yuboringlar. Vaqtida 350 000 so'm, 400 000 so'mga sotilgan Montani sportivkalarimizni hozir sizlarga 220 000 so'mdan qo'yib beramiz. Mana ko'rishingiz mumkin, har xil razmerlaridan bor. Gelip görüp xarid qilaverasiz. Sifatlarni bir ko'rsatib beraylik. Mana ichlariga двойка bo'ladi. Ikkisi bor, mana 220 000 so'mdan. Vaqtida 350 400 000 sotilgan, o'zlaringiz ham bilsangiz kerak. Optom bozorda yana 220 000 so'mga turibdi. Kelib olib ketish kerak mana bo'lgani. 59 000 so'mdan vodolazkalarimiz, sviterlarimiz yetib keldi. Ko'rishingiz mumkin, har xilisidan bor. Oq deysizlarmi, qora deysizlarmi, buni stoka qalami, yaqasini har xilisidan bor. Hammasi 59 000 so'mdan. Aksiyamiz bir oy, bir kun, bir hafta emas. Har kun aksiya bo'lib turibdi. Mana qaranglar. Shu boshdan boshlangan to'g'richa ketgan. Bu tarafdan ham bir ko'rsatib bering. Xalq ko'rsin bularni, mana qaranglar. Hammasi 59 000 so'mdan. 59, 59, 59 hammasi 59 000 so'mdan. Bemalol kelib, Optom bozordan xarid qilaverasizlar. 69 000 so'mdan ko'rishingiz shu oppoq jaketlarimizni xarid qilishingiz mumkin. Faqatgina oqindan desangiz har xil yerdan bu. Mana qaymoq rang, qora svet, uning qop-qora yana kichkina razmerdagi bolalar uchun ham bor. M, L hamma razmerda bu 2XL, 4XL hammasini ishga qo'yibmiz. Jaketlarimiz hammasi 69 000 so'mdan kelib olib ketaverasizlar. 59 000 so'mdan ko'rib turganlaringizning qalin rubashkalarimiz keldi. Har xilisidan kiyib ko'rib olaverasiz. Svetlarni qaranglar, mana immuniy svetlar, ochiqroq svetlar desangiz immuniy ochiq svetlardan ham bor. Kiyib ko'rib tekshirib olaverasiz. Har xilisidan ikki qo'yib. Vibur ko'p. Ko'rib turganlaringiz yana 39 000 so'mdan qalin trikolarimizni ikki qo'yibmiz. Har xil razmerlari bor. 60, 62 yana katta velikan bratlarimiz uchun ham to'g'ri kelaveradi yana. Razmerlari har xilisidan bor. Kiyib ko'rib olaverasiz. 109 000 so'mdan ko'rib turganlaringiz yana yubka, bahor kurtkalarimiz keldi. Cheklanmagan miqdorda har xil razmerda bor. Yana ko'rishingiz mumkin. Qorasi deysizmi, oqi deysizmi? Yana hammasi 109 000 so'mdan aksiya bahoda turibdi. To'g'richa ketgan immuniy yechida yo'q svetlardan immuniy go'sht svetlaridan ishlab qo'yibdilar. Yana 109 000 so'mdan kelib bemalol xarid qilib ketaverasizlar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilarimiz. Bugungi videomizda sizlarga Optom bozor Turkiya do'konidagi aksiya va chegirmalarni tanishtirib boramiz. Videomizga bir like'dan bosib, yaqin tanishlaringizga sirasi berib, kanalimizga ham obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar. Shunday foydali videolarni qo'yib boramiz sizlar uchun. Adresini qisqacha tushuntirib o'taman. Bu tarafdan kelsangizlar, Urganch zapchast bozoriga ketaveradigan yo'l, yanginangizda yana Karavan Zafrafga. Adashmaysizlar degan umiddaman. Bu tarafdan kelsangizlar, Urganch Rock Center bozoriga chiqaverishda. Urganch Rock Center bozoridan chiqib turib, chapa burilsangizlar Optom bozor Turkiya magazinimiz. Ekranda nomerlarni yozib qoldiramiz. Bir like'larni bosib turinglar. Sizlar videomizni boshladik. Siz uchun yana qorda bo'lsam video qilib turibmiz. Like bosib qo'yishni unutmanglar. Ketdi videomizni boshlaymiz. Kanalimizdan yangi bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar. Videomizni boshlaymiz. Bir like'larni bosib turinglar. Xudo xohlasa sizlarga zo'rlangan aksiya bo'ladi. Zafar yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Sog'liklar yaxshimi? Sog' salomat keldingizlarmi? Xudo xohlasa bugun ham aksiyani zo'ridan qo'yib beraman deb turibdilar endi. Videomizni oxirigacha ko'rsangizlar, hammasini podrobно ko'rsatib o'tamiz. Hozir boshda sizlar aksiyadagi o'zlarimizni bir yandan ko'rsatib boramiz. Toza tovarlarimiz kelibdi. Xudo xohlasa qaysidan boshlaymiz? Bonnami, bonnami? Bundan shu ham bir yon tarafdan ko'rsatib boshlaymiz. Kurtkalarimiz kelibdi. Aksiyani eng zo'rlarini qo'yib beramiz, Xudo xohlasa. Bu o'tib ketgan tovarlar emas, yangi tovarlarni qo'yib beramiz. Bahorgi vajani qo'yib beramiz. Vitropchalarni qo'yib berasizlar. Boshqa yerlarda 250-300 ming so'mdan sotiladigan vitropchalarni sizlar uchun 109 mingdan qo'yib beramiz. 1-2 dan emas, 200-300 dan kelaverasizlar. Toza tovarlar. Pekin mahsuloti. O'zbekiston emas. Oxirigacha ko'ringlar, zo'rlarni ko'ring. 29 ming so'm, 32 ming so'm скидка larni ham hammasini подробность larga ko'rsatamiz. Vaqtlaringiz tashlamaysiz, do'stlar. Yarim soatlik video bo'ladi, uzoq 20 minut, yarim soatning ichida hamma narsani tushuntirib o'tamiz. Bu yerda yana bu yerdagi bo'limimiz Hava. Bahorgi, qishki vajlarimiz, mavsumgi vajlar bo'ladi. Har xil modellar bor aynan. Mana ko'rib kelaverasizlar. Baholari eng zo'r, eng arzon narxlarda chiqqan 237 mingdan фирменный vajlar bo'ladi. Pekin original. Original Pekin vajlar. Chalvor, jaket bo'laklarimiz bor aynan. Kurtkalarda muammo bo'lmaydi. Kurtkalar kelaverasizlar. Bozor bo'lgandan keyin оптом narxlarda bo'lishi kerak. Arzon arzon aytib beramiz. Kelaversinlar, arzon. Bular premium качество dagi narsalar bular. Bir qator ko'raversinlar aynan. Gap uni muhimi pulida emas. Gap yoqishinda hammasi bormi? Gap yoqishinda. Zo'r zo'rlari bor aynan. Kerakda odam ochib turishi kerak. Конечно, eng yaxshilari bizada aynan. Hakim o'g'li deymiz, zo'rlari aynan, мировой качество. Turkiyani o'zlari bu. Butun trendda Turkiya, Pekin, O'zbekistonning eng zo'rlari aynan 239 mingdan качественный kurtkalar aynan, качественный. Har xil modellar. Рубашка lar ham bor aynan. Buni materiallarni ko'ringlar bular. Materiallari o'zgacha mana. Резинка cho'ziladi. Cho'ziladi. Yana yondan kelarimda. Yopishib turadan keyin yani. Великан брат larimiz uchun yana shunday vajlarimiz ham bor. Modellar. Bular bahorgi vajlar bular. Bular bahor. Bahorgi, hammasi bahorgina. Bom zo'r ekan. Ha, butun dunyoda moda bo'lib turibdi hozir bu. Mana драп ni yubkasi. Мировой. Kiygan vaqtimdan bir boshqacha o'zga bo'lib turadi, buniki. Har xil modellari bor. Har xil Bahor kostyum. vajlarni bu yerga kelib qo'ysa ham bu yerdan. Har xil narsalarniki bor, hammasiniki bor. Zo'rlarini, ветровка lar ham zo'r. Modellari, качественный. Bu великан брат lar uchun bu. Hammasi. Baholarni ko'rib solishtirib kelaversinlar. Kelaversinlar yana. Великан og'alarimiz uchunlar ham bor yana. Bular великан lar ham bor mana. Bu 120, 130 kilo chiqadi. 140 kilo chiqadi onlar ham bor yana. 140 kilo. Cho'ziladi. O'zini erkin his qiladi. Ya'ni shunday deb подробный ko'rsataveramiz yana. Har xil model, har xil качественный vajlarimiz ko'p yana. Ko'zingga kerak meni. Европейский modellar bor. Eng hitlari. Bizni Eng hitlar. Masalan, shuni o'zi biladi, buni bir ko'rgan. Bunda yana bahorgi vajlarimiz ham bor. Yupqaroq. Har xil modellarimiz ko'p. Bahor vajlarni ham kelib qo'ysa. Zo'rlari bor. Chalur bo'limimiz bor. Qo'yaman desangiz yana. Yana har xil modellar bor. Kurtkalarimiz ham har xil модный lari bor yana. Модный vajlar bor yana, har xil. Модный, качественный kurtkalarimiz Ko'rib o'zini yarashganini olaveradilar. Har xil modellari bor yana. Uzun uzun kurtka. Alyaska. Uzun kurtka desangizlar ham bor. Buni agarda hozir ko'chamizda jolli jolli sovuq bo'lib turibdi, ko'chada yurgan vaqtimda o'zini yozdek his qiladi u narsalar bular. Yengil da ana. Yengil, ham issiqqina. O'ndan ichi bormi? 30 gradus issini beradi. Yo'q, qalin. Lekin Alyaska bu, Alyaska. Yengil turadi. Buni kiyganlar biladi. Kiymaganlar kerak ko'rib, kiyib keyin biladi. Har xil modeli bor, har xil цвет i. Kommentariy yozib ketinglar kurtkamiz haqida yana. Har xil kostyumlar, bov kurtkalarimiz bor. Mana uylarimiz, ko'chalarimiz biladi, bu вообще do'ngmaydi bunda. Novlikini bilmaydi, sovuq novlikini bilmaydi bu kurtkalar bilan. Har xil modellarimiz bor, yana кожаный lar yana. Mana. Bular ham modada. Вообще модный vajlar bular, модный. Аккуратный o'zini sevadigan odamlar uchun chiqqan narsalarimiz yana. Har xil model, рубашка larimiz ham bor, спортивный vajlarimiz ham bor yana. Yamanda yana har xil modellarimiz bor yana. Bu go'zallik qaranglar, go'zallik. Yana haqiqiy go'zallik. Go'zallik dunyoni qutqaradigan maqil bor. Ishora kelasizlar, kiyaverasizlar zo'rlarini. Kiyib ko'rib olaverasizlar. Zo'rlaridan bor. Endi endi chalur bo'laklarni ko'ramiz yana. Chalurlarning ham har xil modellari bor. Yana chalurlar. Shu yerda tutganing 99 ming so'm. 99 ming. Xohlagan yana, qara, yana. Xohlaganing 99 ming so'm. Xohlaganingiz 99. Xohlaganing 99 ming. Yana yozilib Qaysi- turibdi. Любой. Brendlarni aytib o'ting. Yana Milano kerakmi, yana Havo. Zegna kerakmi, Loro Piana kerakmi, Klassika kerakmi? 99. Любой, Bugatti kerakmi, yana любой lari 99 ming so'mdan. Оптом bozordan narxlarimiz нереал скидка baho tushdi 99 ming so'm. Mana Hop, boshqa yerlarda buning vazani 200-250 ming so'mdan kamini ko'rmaysiz. 99. Любой 99. Bu O'zbekiston vazi emas bu. Bu Pekin original narsalar bular. Pekin original. Hava originali bu. Eng zo'rlarini ishoracha hammasi 99 ming so'mdan ko'raversin. Ko'rib turganlar. Yana качественный vazlar bor yana. Piano Zegna hamma brenddan bor. Totchi ko'rsin. O, Totchi ham bor yana. Вообще Yevropa model. Цвет a qara, цвет i. 99 ming so'm. Ochib beradi bu. Yo'g'ondan keyin rangga chiqolmaydi axir. Xudo xohlasa o'chmaydi. Garantiyasi bor. Hava zo'rlari bular. Qora цвет i kerakmi, yana polo materiallar kerakmi, polo. 99 da berib olib ketaveradi. Har xil modellar bor. 99. Bu yoqlardan bor. Ko'p ekan. Izini 4 tane ko'rsinlar. Emas, ko'p izi. Yine. Xudo xohlasa skladdan bor. Именно vaziyamiz ham. Bular ham 99. Yubka emas, yubka. Ko'rsinglar. Yengil turadi ekan. Yengil. Yeninde boy yo'qligi bilinmaydi. Yana boy. Hammasi 99 ekanlar. Мощный materiallar, качественный. İçi nasosu kalınlarından ham bor. Kalınlar ham bor 99 mingdan. Yine unilar ham bor. Hammasidan bor. Şöyle hammasi Hamma brenddan bor yine. Inshordan 99. Zekna onda Twinty yana bor. Hammasida shu bor, yani 99dan. Yine. Chaluvlar ham ko'rsinlar yana bunda. Har xil model. 99. Oqsi. Bu yanda yana har xil modellarimiz bor. 124, 114, 144, 154 har xil modellarimiz bor. Tom Ford model bunda jaketlarimiz bor. Jaketlar. Bu oddiy jaket emas bu. Salvatini o'xshaydi. Bu Vianan ham aylantirib kiyiladi. Vianan ham aylantirib kiyaveradi. Bu Salvatini variantimi? Xohlasa Vianan aylantiradi, xohlasa Vianan aylantiradi. Bunda meni bu jaketlarimiz bor-ku. Hammasi двойной bu. Bir pula ikkidan jaket oladi. Ikki jaket olgandan bo'ladi yine. Mana haqiqiy nerdan ko'rsataman. Qancha so'm qisqacha Yana Vianan ham aylantirib kiyaveradi. Vianan ham aylantirib kiyaveradi. Bahosi 129 ming so'mdan. 129 ming so'm. 120. Har xil svetlari bor yana. 129 ming so'mdan. Качественный zo'rlari şöyle. Bu yerda klassik vazlarimiz bor. Bu yerda рубашка, спортивный vazlarimiz bor. Bunda shapkalarimiz bor yana 29 ming so'mdan. Shapkali 29 dan. Boshqa yerlarga borasizlar, bunday shapkalarni 90-100 ming so'mdan Kami olasizlar. eng arzon yerida 70-60 ming so'm bor. Bor. Kami yana шоколадный svetlari bor yana. 29 ming so'mdan. Yarim Shokolad. bahosidan berib tursiz. Вообще zo'ri bu. Kelish kerak bu yerga faqat. Ko'rib olaverasiz, har xil brendda bor. Har xil model, har xil sifat, har xil Shapkali kostyum. 29 ming so'mdan. Рубашка larimiz ham bor. Спортивный vazlarimiz ham bor. Ko'raverasizlar. Bular Pekin original, Turkiya har xillari bor. Napoleon deyman, любой arzon bahoda. Shapkalar ham, хулиганский lar ham bor. Imon paynakda qalin shapkalar bor. Хулиганский, ha. Yana har xil modellari bor. Ko'raveradilar. Любой shapkalardan ham har xilisidan bor. Topiladi. Vondan bor, vondan har xilisidan. Yine shapka deymi, kepka deymi, любой indan bor, любой indan. Har xil modellar bor. Xohlasa чёткий narxlarda qilib beradi. Bu yoqda kelsinlar ishorar, любой ni arzon bahoda qo'yib Bizning beramiz. kanaldan kelsalar чёткий narxlarda qilib Dim arzon qilib beramiz. Ha, конечно beramiz. Yine mini vazlarimiz ham bor. Savdolashib bo'laveradi lekin bunda. Ha, bu yoqda yana, bu yoqda vazlarimiz bor yana. Bu yoqlarni ham ko'rib beradi. Aha, bu andan kelsin. Bu yoqda спортивный bo'laklarimiz yana. Hali birinchi etajni ko'rsatdim, ikkinchi etajda hali скидка larimiz ko'p. Bu yerda Montana deyman, любой narsa bor bu yerda. Спортивный. Montana спортивка lar kerak meni. Moshinalar yana, moshinalar. Спортивка lar komplektlarni chiqasan bularni. Bularni aksiya ham ko'p beramiz bularni. Ha. Dapada aytamiz hozir bularni kelib, ammo aksiyada ko'p beramiz. Bularni hozirgi bahosi boshqa yerlarda 400-450 ming so'm sotib turgan Montanalar 273 ming so'mdan ko'p bu yerda. Havo. 50% скидка. Lekin masalan aksiyada tushadigan aylanatmasangiz 220 ming so'mdan ham Montana ko'p beramiz, zo'rlarni ko'p Keyin beramiz. oxiring bu aksiyalarni hozir qo'yib turibmiz, necha kun qo'yib berajaksiz mana? Bir oymi, 10 kunmi? Mana borku. Shu kelaversinlar, har qaysidan kamida 500-600 dona keladi. Tom bo'lincha ko'p beraman. Tom bo'lincha, ishqilib. kuni Havo. yo'q. Kuni yo'q yana, har xil modellar bor yana. Спортив larni ham ko'rsat, chiroyli qilib ko'rsataver yana. Guni Toza hid. chegaralanma ya. Ko'p yerlarda ya yori boqasini tushirib turib bir kun qo'yib beradilar-ku. Yana bularda hozir tugatish munosabati bilan hammasini tugatamiz. Hammasini arzon qilib beramiz. Hammasini Любой ni arzon qilib beramiz yana. Bu yoqlarda yana спортивка larni ko'rsinlar yana. Спортивка lar xo'sh rayati bor yana. Двойка kerakmi? Спортивка kerakmi yana? Bular двойка lar bular. Buni tiyam bor. Tiyam bor. Ikkilari ham futbolchani tashlab beradi. Вообще Bo'lib конкретный turadi, bo'lib turadi. zaten. Dim yomon turadi. Спортивный lar ham har xil modellari bor. Тройка lar kerakmi? Milliy modellar kerakmi? Har xil modellari bor. Mana 14 xil цвет i bor mana. Har bir рубашка ni. Yana спортивка larni ham ko'rsinlar. Desak to'g'ri 2-3 soat uyda bo'lib ketar ekan bu. Yo'q, kamida borku 200 soat ham yetmay qoladi mana. Havo. Просто kichkinaroq ko'rsatib turibmiz. Mana qisqacha ko'rsatib Ha. Ikkinchi etaj bo'lmadi hali. Har xillar yana. 119 ming so'mdan вообще yumshoq material. Har bir рубашка ni, har bir финка ni 7, 8 xil, 10 xil цвет i bo'ladi. Kelaverasizlar. Тройка lar kerak meni, тройка lar. Alyaska, mana qishga ketjakmisizlar birlar o'ris yurtalarlar. Mana hozir trendda. Любой. Issiqqina. Ремень bo'lakimiz, очки bo'lakimiz. Bu yoqda yana трусы, майка, nelarga ketjaklar borku, safarlarga ketjak odamlar uchun sumkalarimiz ham bor. 140 ming so'mdan. Chemodanlar. Chamadonlarni ham ko'raversizlar. Вообще zo'ri bu. Ya bir odam полный bo'ladi da. Yomon bo'ladi yana. Bu yerlar ham ochilib, qo'lni ujunda aylanadi yana. Hamma. Yengil ekan, a? Yengil, yengil. Цвет laridan muammo bo'lmaydi. Kattalarni esa kattalar. 260 ming so'm. 130 ming so'm, 140 ming so'm. Qani. Bular ham yaxshi aytib ko'rsat. Chemodandan выбор ni ko'paytirib qo'ysiz. Вообще zo'rlari ko'p. Yangi modellar bular. Рубашка larimiz ham butun klassikni sevuvchilar, har xil цвет idan bor рубашка lar ham. Рубашка larimizdan. Klassikni sev. So'mchalar kerak mena, so'mchalar. Modellar 50 ming, 60 ming, 70 mingdan boshlanadi. Sezonga qarab o'tirmaysiz ekan. Yo'q. Papkalar kerak mena, papkami. Любой indan bor. Kelib topib olib ketaverasiz ekan beni. Mini рубашка lar akalar. Qarab o'tirmaydilar. Рубашка lar. Har xil model, har xil sifat, har xil качественный vazlarimiz ko'p. Bular 69 ming so'mdan bor. Bular ham Trendda. Trendda yurgan futbolka. Shu yerdagi любой 69 ming so'm. Bu yoqda yana kardiganlarimiz ham bor. Yana dunyo go'zali deydi mana, qaranglar. 124 ming so'm. Вообще zo'rdan bu. Dunyo har xil цвет lari bor. yana. Buni kiyib yurgan. Har xil modellar bor yana. Качественный vazi. Kommentariyada. Zo'rlari shu yerda. Kelaverasizlar. Biza xizmatingizdamiz. Bu yoqda yana Kapyushonli kiyimlarimiz. BMWni yaxshi ko'ruvchilar, sevuvchilar uchun har xil modellari bor. Yana Christian Dior. Двойка lar bular. Hozir eng trendda bo'lib turgan двойка lar. Har xil цвет lari bor. Firmalarni ham ko'rsinlar. Pekin, Turkiya original. O, вообще zo'rlari. Pekin original bular. Yana har xil Polo firmaniki kerakmi? Uncloudniki kerakmi? Diornikimi, hammasidan bor. Milliy modellarimiz ham bor. Sevuvchilar uchun. Buni telarini shularni ham ko'rsatib ber, cholurni. Cholur, широкий cholurlar. Xattarri bilan bor, xattarri bilan yana. Har xil model, har xil sifat yana. Ko'pchilik hozir bolalarimiz modasi kiyib yurgan chalurlar endi bular. Oo, bizada qo'yna shu. Shular ko'p yerlarda yo'qdan bular endi. Boshqa bozorlarda topilmaydiganlari bizada bo'ladi. Bunda yana qimmat cholurlarimiz bor. Buni masalan ko'p odam biladi buni. Topilmay yuradilar buni. Topilmasa kerak, hop, bu sizlarning do'konda bor ekan. Bizada topiladi bu hammasi. Buni o'zini mijozlari bor odam, buni ham o'zini kiyadi odamlar. Вообще zo'rlari Kiysalar bor. yomon Zo'rlar. ko'p bo'ladi lekin. Har xil. Ремень ham qo'shib beramiz buni. Ремень Bir o'zida keladi. Rezinda keladi ремень. Keyin bunda bular 199. 199. Mana borku, 7 xil цвет i bor yana. 1 2 3 4 5 6 xil цвет i bor ekan. 6 xil. Bu yoqda yana triko bo'limimiz bor. Широкий modellar. Рубашка larimiz, американка larimiz yana hammasidan Buni bor. pastdan bormi bularni? Yo, Bor. Двойка si ham bor, отдельный ham. Bu hozir Bu dum yarashib tursa kerak bang. Bu отдельный. Bu. Bular alohida beramiz. 149 ming so'mdan Pekin original. Mini nalarimiz ham bor yana. Американка lar. Американка. Zo'ri. Yo'q, yopishib turadi. Bellarni menimcha birinchi этаж da bo'ldik. Shuni bir chiroylatib olib berading, chiroylatib. Shularni dafalarni, спортивка larni ko'rsinlar. Turi ko'p, turi. Turi. Kelamiz har yerdan ko'p. Yana choluvlarni ko'ringlar, cholur. Choluvlarni har xil цвет, har xil model, har xillaridan bu yana. Modellarimiz ko'p. Menimcha minnini bo'lmasa kerak boshqa yerlarda. Bu вообще zo'ri bu. O'zini kiyib yurgan klientlari biladi. Oo, mana biladi mana. Mana kiygan biladi mana. Kiymagan ishlar keladidan, kiyib ko'rib Endi keyin biladi. ko'pchilik yoqmaslik mumkin buning modellar, lekin menimcha O'zini modasi bor. Yarashib turadi. Kiyadi odami bor. O'zini цвет i ko'p yana. Hammani shunday широкий kiyadigan choluvlarni shu yerga taklif qilamiz. Yana ustlaridan плащёвка lari bor yana. Har xil modellar. Har xil modellarimiz bor. Качественный. Uncloud kerak. Bu ko'yish bo'limimiz o'tdik. Yana krossovka bo'limimizga keldik. Ko'yish, krossovka. Krossovkalardan muammo bo'lmaydi. Uncloudlar ham har xil цвет i bor. Qora, синий modellar, Nike kerak meni, Adidasmi, любой laridan bor, любой laridan. Baland pochta. Чистый go'zallik bu. Hozirgi modada Ecco kerak meni. Modellarni ko'rsataversin, modellarni. Har xil modellar, har xil качественный bor yana. Modellar Ko'rib bilganlar bo'ladigan bo'lsa, kelib ko'rib olaverasiz, mana qaranglar. Chiroyli. Har turdagi krossovkalarimiz bor, bu anda poyabzallarimiz bor, выбор ko'p. Скидка lar, aksiyalar ekanini ba'zi bir yandan ko'rsatib boramiz. Modellarga qaranglar, modellar. Haqiqiy go'zallik yana. Yengil va Nike firmanikini. Вообще zo'r. Yana har xil sifatlar. Bitta saydami chetdan u? Hech balo bo'lmaydi yana. Uncloudlar ham har xil modellari bor. Как раз hozir погода yomon ketadi. Asicslarniki ham bor yana, toza modellar bor. Adidas. Havolarda. Bu o'zgacha mana modeli. Bu ham широкий choluvlar bilan kiyiladigan narsalardan bu. Har xillari yana. Modellarni, krossovkalarni ham ko'rsataver yana. Trendda Asicslar kerakmi, Eccomi, Polomi, любой indan topiladi. Adidasmi, качественный vazlarimiz ham dim ko'p yana. Sifat, haqiqiy sifat. Haqiqiy go'zallik, haqiqiy Qadrlovchi sifat. Mijozlarimiz shunday kelib yurib olaverasizlar do'konimizda. Topish kerakmi? Krossovkalarimiz kelibdi. Любой narsa bor yana. Сетка kerakmi? Bunday modellarni ham ko'rsataman yana. Har xil modellar. Bismillah. Xolos, bunday modellarimiz ham bor. Bu baza kerak. Farqi bor ekan. Farqi bor. Bu вообще turi ko'p buni turi. Mana sanasang sanog'ini yetmaysan Hozir mana. aytdim-ku, videoni chatda video olamiz bu yerda. Hozir bir har birini tushuntirib o'taman desang. Shu ming marta ko'rganni o'zingiz bir marta kelib ko'rsangizlar, baribir o'zingizga yaxshi. Вообще zo'rlar bor bu yerda, zo'rlar. Shundan bir qisqacha bir ko'rsatib o'taveramiz. Har xil stillarni, har xil modellarini, har xil turlarini, bu ham bo'laklarni ham ko'rsatib beraylik. Bondaklar aksiya tushgan ekan. Ova, 17 ming, 170 ming, 17 ming. 17 ming so'm. 17 ming so'm bor. Klasslardan har xil modellarimiz bor. Yandan bundan go'zalliklarni ko'raman. Shu chiroyli narsalar. Yani shu bolalar to'y olsalar ham yomon ketadi ekanman, yomon qarab. Вообще kostyum, sifat ekan. Sifat bor. Hozir eng qiyin, eng zo'ri bo'lib turibdi. Nima размер i bor, qani katta? Любой размер bor. Bir ikki komplekt keladi. Любой vaqtida любой размер bor. Poshtalari, teylarini har xil размер i. Model akalar, modellar. Chiroy Go'z akalar. so'ytasanglar, go'z qara desanglar, qara, hamma so'ydidan bor. Вообще приятный narsa. Oyoqda gesta-ku uchib ketadi, uchib. Moshin. Приятный. Har xil modellari bor. Ha, bular ham bor yana 99 Sportsmenlar uchun ham, futbolistlar uchun ham silani ham zo'r maktab qo'yib. 99 mingdan. 99 ming so'm. 99 ming. Hammasi 99 ming. 99 ming so'mlik aksiyamiz bo'ladi. Ichida yo'q bahada. Bolalar ham ko'ringlar ko'rishdan. Tuflilarimiz ham har xil. Million xili bor. Sanog'ini aytib bo'lmaydi, sanog'ini. Bu yerda hammasi skladda mali ko'p haligi. Masalan, ish ko'rishdan ham 10 xili bor edi. Bor. Har bir narsada 50 xili bo'ladi. Kasba чисто. Fantoni firma. Razmerlar ko'p. Biz ko'p yana. Modellar ham ko'p. Bunda yana topishgalarimiz 50 ming so'mdan. Bular 50 ming so'm. 50 ming. Ichi tuylang. Ichi mix. Ichi ming pul. 50 ming. Yeveradi bu 50dan. Yana bu krossovkalarimiz 59 ming so'mdan. Ko'ngli yaqqan 59 ming. Shu durganni любой ni tutgani. Любой 59 ming so'm. 59 ming so'm xarid qilib ketaverasiz, bunga qaranglar. 59 ming so'mdan yechirda yo'q bahoda poyabzallarimiz. 29 ming. Pastda kelinglar. 50 ming. Mana shu deb sotaman. Topishkalarimiz yana ichi mixli. Sal qaytib berasan. 50 ming so'mdan. Bor. 9 ming so'mdan yechirda yo'q baho. Xo'p, boshqalar 99 ming so'mdan. Yandagilar 99 ming. Bular boshqa yerlarda 200-250 ming so'mdan ko'rib qidirib yuborasizlar, lekin bizning do'konimizda 99 ming so'mdan. Har xil modellari bor yana. Har xil model. Bilsin, ham ichlarini bir ko'rsatib. Valentino kerak meni. Любой dan bor. Turkiya Pekinni original o'zlari kelib turibdi. 99 mingdan bular, 99. 99 ming. Sampono kerak mana, Sampono. Любой 99 ming so'm. Bilishsangiz uchun ish videoni chiqarib turibdi. Tommy kerak meni, Tommy. 99 dan olaverasizlar. Любой 99 ming so'm. Har xillari. Bemalol xarid qilib ketaverasiz. Topishkalar 41 ming so'mdan yana 41 ming so'mdan любой lari. topishkalar. Dandagilar ham ko'rsin. Bonalar kerak men, любой. Xo'sh rayatib ko'rsatib olib baravar. Ya, Любой ni. qisqacha ko'rsatib beraman. Har xil turdagi poyabzallarimizni kelib qo'ydilar. Ko'rib, yeyib ko'rib olaverasizlar. Buni sifatli qadrlovchi mijozlarimiz uchun krossovkalarimiz bor. Keyin butsilarimiz qo'ydik. Buksilar ham bor. Buksilar 99 mingdan boshlanadi. Bu lekin люкс качество bu. Bu 131 ming so'm. Bu boshqa narsadan bu. Boshqa narsa. Oh, endi Endi telarniki. 99 dan. Ha, 99lik ham bor. Yaraversin 99 mingdan. Любой 99liki aksiya ko'pmiz, любой ni. 131 ming so'm, 99 ming. Keta любой narsalar bo'ladi yana. Endi poyabzallarimiz bo'ldi o'xshaydi. Endi bu onda kiyimlarimizni aksiyadagilarni ko'rsatib boramiz. O'zi ko'pchilik aksiyada. O kurtkaga qara hammalarda 260 ming avvaldan sotilgan. 109 ming so'mdan ko'pmiz. 109. Bu bir ikki dala emas bu. Buni har xil modellari bor yana. Bir ikki dala emas, Yo'q. Yine цвет a qaranglar. Kim 109 ming so'm berib turadi? Faqat оптом bozor berib turadi. Оптом bozor do'koni ish o'tirgan hammasi 109 ming so'mdan qo'yib Yana beradi. har xil modellar qaranglar. Faqat bir kun, bir oy emas, cheklanmagan miqdorda kelib olib Bor. O'shadagilar hammasi tamom bo'lincha. 109 ming so'm. Xattari bilan ko'rsatib chiqing, xattari bilan. 109 ming so'm. Birma-bir ko'rsatamiz. Yo'q baho. Размер lari topiladi. Shunday deb ko'rsataveramiz buni. Xalq bilsin. 109 ming so'm. Брат imiz ham kelib turibdi. Kelaverasizlar yana 109 ming yana. Качественный. 109 dan. Yana har xil sifati bor yana. Yeyib ko'rib olaverasiz. Любой dan bor yana har xil model. Kimadir именно цвет lar kerak meni. 109 mingdan. Har xil цвет, har xil качественный yana. Keyin shu Modelga qaranglar. Скидка ni ichiga yana скидка qo'yib beramiz. Bondini 199 ming so'mga kurtkalarimiz ketdi yana. To'g'rimi? Ishlar Qalin kurtkalar 199 bor. Qalin kurtkalar. Qalin. Boshqalarda 400-500 dan beradi, mana. Uzun kurtka. 199 199 ming. Shular hammasi 199 ming. İçi mıyıqlı kalınlığı kana qaranglar bunu. Açıp görüp açıp göreyim, halka görsem bunu içini kalınlığı. Вообще qalin emas bu bular. Qalin. Bu вообще do'ngmaydilar buni ichida, bormi? Yana. O'zi bilgan biladi, ama 200 ming so'm почти. 199 ming. Görüp alıp ketaverasiz yana. 109 ming. Yine mesela 109 ming. Hazır şöyle özüne bir 10-15'ten ziyade tuttu. Bir el skladda bor. Aytib qo'yadi tom bo'lgandan. Ha. 109 mingdan. 109. Bularni sig'malini bu yoqdan ko'pmiz yana. Ava. Suvana sig'malari bor. Sig'mallar yana bu yoqlardan. 109 ming so'm. 109 ming so'm. Skidga boqadi. Yana har Kelish xil kerak, olish kerak bo'lgani bularni. Yana 109 ming so'm mana. Model. Bular ham 109, ey. Bular ham 109 dan. Qarang, hech yerdan topilmaydi. 109 ming. Giyimlarimiz. Bahorga. Yana har xilisi 109 ming so'm yana. Yana. Ondaki skidkadan bular ham Любой 109 ming so'm. Bu kurtcha 129, bahorgilari yana 109 ming so'mdan ko'pmiz yana. Bahor kurtkalar. Ava, mana ulug'roq yoshdagilar sevadi. Qalinroq Mana man kerak desangiz yana 129 dan ekan bir qator. U kurtcha. Yana 129 dan. Har xil modelidan, bular ham qalinlar 129 dan. Keyin manda yana 109 ming so'mdan ko'pmiz yana. 109 ming. 109 ming so'mdan yana. Hammasi inshoda qatorlari hammasi 109 ming so'mdan yana. Hammasini. Ko'rib olaverasizlar ularni. Yana 109 ming so'mdan. Olganlar bo'ladigan bo'lsa, shu Optim bozor do'konida xarid qilgan mijozlarni kommentariyada shunday yozib ketinglar. 109 ming. Yolg'on guring yo'q. Kelaverasizlar shura bormi? Bir sharti bor, bir like bosasizlar, Optim bozorga bir obuna bo'lib qo'yasizlar, 10 do'stlaringizga yuborasizlar. Bo'ldi. Ortiqcha yana yo'q, shart yo'q. Like 109 bosib ming. Kanal nomidan keldim desangiz, zo'r bo'ladi. 59 ming so'mdan yana. Bu 59 dan Ava, ava. jaketlar. Jaketlar. Manda yana Pekin original boshqa yerlarda 150 ming so'm, 170 ming olib Ava. tushib berganlar do'stlarimiz uchun uchalamiz biz 69 dan ko'p beramiz. 69 dan. 69 dan. 69 ming so'm skidka. 69 mingdan. Bular ham 69 dan ko'p beramiz. 69 dan. Любой. Bundagilar 89 ekan. Bular 89 dan. Boshqa yerlarda 180 ming so'm olib berganlar 89 dan. 89 ming so'm bo'lgan. 89 ming so'm. Qalin. Trenddagi bular. Ava. Trend bo'ldi-ku bu yo'li. Ava. Xohlasa vodolazka, xohlasa ochib qo'yaveradi. Итальянский яка deydilar mana. Hina 59 Svetlarni ham ming. har xil ismdan chekib qo'ysin. Любой dan bor. Futbolchilar kerakmi? 69, bola 89, Livalilar, Livali firmalar, Livalilar 89 ming. Livali firma. 69, 89 Bular yana 49 mingdan. Bular 49 dan. 49 ming. Xudi. Kapyushonli kiyimlarimiz kelibdi. 49 ming so'mdan. Kelish kerak Bular bular. 72 ekan, bular. Bular 72. Ey, bular ham sizlarga bak 69 atib beramiz. Yana nima atib beramiz? Yuraverasizlar. Aksiyani dunyo. Keyin bu yoqda rubashkalar boylar ko'rsatmadik. Gap Bu anda yo'q. 125lik tirik olan bular. Bor, bu 250 minglikdan 50% chopib ko'pmiz. 125. 125 ming so'm tirik ola ketibdi bu anda. Ko'pchilik ko'rsatilmaydi. Bular 59. Ish qatori bilan hammasi 59 ming so'm. Qatori 59 Qatori ming. Amerikancha kerakmi, timaloq kerakmi, jemperi kerakmi, любой 59 ming so'mdan. Qatori 59 ming so'm. Hammasi 59. Bir qator Любой. ko'rsatinglar. Bunda Montana sportivchalarni ko'rsating. 59 ming so'm. Montana. Montana sportivchalarni aksiya ko'pmiz. Oshodan bir xo'sh aytib ko'rsat 220 ming so'mdan. 220 ming so'mdan 220 Montana ming so'm. sportivkalar. Qatori bilan ko'rsataver. Endi двойка bo'ladi axir, TM ustidan bor. Bor, shu 220 mingdan. 220 ming so'mdan usti TE. Kami 350-400 mingdan sotilgan bular. Bular ham 59 mingdan yana. Tovarni ko'rib 59 mingdan yana. 59 mingdan ko'pmiz. Shuracha 59 mingdan. Modellarga qaranglar. Вообще yumshoq material. Bahorgisi, kuzakkisi bor. Keyin bular 49 mingdan. 49 dan. Bular 49 dan ko'p. Bormasang baholar tushib qoldir. Oo. Zafar. 49 ming so'm. Вообще yumshoq material. Yumshoq. Tugatishi. Keyin bu yoqda boyna. Trikolarimiz 39 mingdan. 39 dan triko bormi? 39 dan Kichkina triko. ya. Bizada bo'ladi. Oho. Nima qarang. Качественный. Yubka triko ekan dedim, lekin bom qalin ekan lekin. 39 mingdan bu. 39 ming Yubka emas bular, hozir keladi. Keyin bu yoqda yana Yakmasa qo'yib ketaveringlar yana. 39 ming so'm trikolar. Qalin qalin trikolarimiz keldi. Rubashkalarimiz bor 59 ming so'mdan. Har xilisi bor. Rubashkalarimiz 59 ming so'mdan ko'pmiz. Menimcha mana hech kim tikib ham bermasa kerak bu baho. Qulay. Masallar. Rubashkalarimiz yana. 59 ming so'mdan. Hammasi 59 mingdan. Har xil цвет i bor. Bular спортивный qalin, hozir 69 dan ko'pmiz. Endi bulardan kamroq bor. Yomon qalin ekan bu. Qalin. Do'ngmaydi bu. Keyin buni to'pqillarimiz ham bor. Yana 59 ming so'mdan ichi qalin. Ular ham endi tikan qoldi. Bularni 69 dan ko'ramiz. Bularni 69 dan. 69 dan ko'ramiz. Nima qaranglar, ichi tuyli ekan. Tüylü, mexli. 69 dan puluna 2 barobar arziydi, 2 barobar стоящий beradi. Mex 69 ming so'm. 69 ming so'm Bom nima berasizlar? 69 ming. Topsiz 59 ming. Bahorgisi endi bu sal qishki, зимний aka. Yarim kilo etni bilan olasiz ekan, ana. Sportivcha, любой narsa bor. Bu yoqda 59 minglik. 59 ming so'mlik krossovkalarimiz. Bu anda yangi sig'moq. Bu mexi bu. Yo'q, bu mexlisi, bu mexsizi. Mexlidan mexlidan 59 ming so'm. Mana Qalingidan kerak. 59 ming. Mexli kerak mana. Mana. Ichi mex 59 ming so'm. 59. Mana qaranglar. 59 ming so'm. Mexli. Faqatgina ish o'dirgan emas. Ko'p izi, ko'p topiladi bu. Topiladi. Menimcha bo'lishi kerak. 59 ming so'm. Yani mijozlar shu go'sht uchun sho'la chiqarib qo'yibdilar uni. 59 ming so'm. Izi bor. 59 ming so'm. Izi bor. Bor, bor, Любой ni topiladi. ko'rib, oyoqlaringizga mosini razmeri to'g'ri kelganini olib ketaverasiz. Zafalardan deysan yo'lni. Ko'rsatib ber. Qo'shroq chiroylatib. Mana. Teyi zo'rlarimdan. Har xil aytib. Мировой качество lari bizada edi. Широкий chalurlar bizada. Hammangni kutib qolamiz. Shu yerda. Muzaffar abi ekran ostuna bir nomer ham qo'ya oladi, telefon nomeri. Nomerim shu avvalgidek 97lik 362 41 10. 41 10. Hammangizni оптом bozorda kutib Hammangizni qolaman. kutib qolamiz. Qo'ldan kelgancha sizlarga yaratib bordik degan umiddamiz. Hamma narsamizni qo'ldan kelgancha sizlarga скидка qilib berdik. Bir oy, hep bir hafta dammiz. Shu tamom bo'lincha hamma unumli foydalanib qolsin deb turibdilar. Bir likelarni bosib, yaqinlar yorib qo'yinglar.